Assalomu alaykum va rahmatulloh. Aziz yurtdoshlar, internetdagi qadrdonlar, yana bir bora sizlar bilan xayrli ish ustida uchrashib turganimizdan juda ham xursandman. Allohga hamd va sanolar bo'lsin. Xabaringiz bor, biz yaqindan boshlab viloyatlarga yo'l olgandik. Bu galgi manzilimiz Surxondaryo viloyati, Sherobod tumani, Poshxo'rt qishlog'i. Mana hozir ko'rishingiz mumkin, Poshxo'rt qishlog'ida inshaalloh Poshxo'rt jami masjidi bunyod etilmoqda. Juda ham go'zal, juda ham bir hayratlanarli tarzda ajoyib masjid bunyod bo'lmoqda. Mana shu ishni boshlagan hamma azizlarimizdan, qadrdonlarimizdan yaratgan egamni o'zi rozi bo'lsin. 1,5 mingga yaqin namozxonni bag'riga sig'dira oladigan juda ham go'zal masjid bunyod bo'lmoqda. Bundan oldin mana shu atrofdagi 12 ta qishloqqa xizmat qiladigan bir katta masjid bo'lmagan. Shuning uchun ham bilsangiz bo'ladi, bu murojaatimiz qanchalik zudlik bilan bu xalqqa zarur. Bu masjidni azonni inshaalloh bitgandan so'ng adashmasam 4 ta qishloq bemalol eshitadi, chunki tepalikda joylashgan. O'zi kelsangiz ko'rasiz, shundoqni ko'zingizga tashlanadi. Inshaalloh yaqin kunlarda kelib shu masjidda ibodat qilish siz aziz qadrdonlarimiz qatori bizlarga ham nasib etsin. Lekin ko'rib turganingizdek, qurilish ishlari to'xtab qolgan. Sizning moddiy ko'magingiz juda ham zarur azizlar. Zulmatdan kelayotgan nurga be'tibor bo'lmang. Ehtimol yaratgan egamning roziligi mana shu amalingizda yotgandir azizlar. Bu video murojaatni bekorga yozayotganimiz yo'q, chunki bundan oldin ham sizlarga murojaatimiz hech qaysi e'tiborsiz qolgani yo'q. Ozgina toma-toma ko'l bo'lur degandek, bundan oldin ko'p masjidlarni sizning yordamingiz bilan, ehsonlaringiz bilan bitirishga muvaffaq bo'lindi. Inshaalloh Poshxo'rt jami masjidi ham yaqin kunlarda bitkazilib, namozxonlarga eshiklarini ochishiga biz shubhasiz ishonamiz. Chunki Allohni mo'jizalar ko'p. Biz xayrli ish ustida sizlar bilan uchrashib turibmiz. Poshxo'rt jami masjidining hisob raqamlari, telefon orqali bog'lanish imkoniyatlari, Rossiyadan, chet eldan pul yuborish imkoniyatlari, xullas hamma-hammasi bor. Xohlasangiz kelib, naqd pullarni ham tashlab ketishingiz mumkin. Ish to'xtab qolgan, lekin inshaalloh ertadan ish boshlanishiga men shubhasiz ishonaman. Chunki haligi aytganimdek, biz xayrli ish ustida sizlar bilan uchrashib turibmiz. Jami masjidi Allohning baytini obod qilishga beriladigan ajr va mukofotda hammangiz xabaringiz bor. Nafaqat bu dunyoda, balki inshaalloh oxiratda ham ajrini Alloh ko'paytirib bersin hammamizga. Rahmat azizlar.